بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيز دين قرداشلر، مؤمن مسلمان أكا أكا أبا سنجلر، برشلرينجزنا بو يلجى مولود آيبلن مبارك بات إتشكا إجازة برغيسيز. Mana Alloh subhanahu va taoloning marhamati bilan 1439 hijriy sananing Rabiul Avval oyiga ham eson-omon yetib keldik. Xalqimiz bu oyni alohida e'tibor bilan Rasul akram alayhissalotu vasallamning siyratlarini o'rganish mavsumi sifatida o'tkazishni ulug' ajdodlardan an'ana sifatida o'zlashtirib, davom ettirib keladilar. Islomuz portali xodimlari, shayx hazratlari boshchiligida dastlab har yili mavlud oyiga bir yangilik taqdim qilishni, mu'min musulmonlarga bir yangi bir ilmiy bir harakatni, ilmiy bir izlanishni taqdim qilishni odat qilishgan edi. Ana o'sha odatga muvofiq bu yil siz azizlarga yurtimiz ulamolari va yana taniqli allomalardan mavlud oyiga munosib bir suhbat va tabriklarni e'tiborlaringizga taqdim etishni rejalashtirgan edik. Bu turkumning debochasi muqaddimasini biz O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi muftiy hazratlari Usmonxon domla janoblaridan olishni lozim deb topdik. Shu bois mana bugun muftiy hazratlarining huzurlaridamiz. U kishining suhbatlari, tabriklarini siz azizlarga taqdim etmoqchimiz. Alloh subhanahu va taolo o'zi fayzu barakot ato qilsin. Marhamat muftiy hazratlari. Bismillahir rohmanir rohim. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عزيز مؤمن مسلم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقيقة Rabiul Avval oyi Hazreti Payg'ambarimiz, shafoatxohimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning tavallud topgan oylari. Ana shu oyda butun dunyo musulmonlari Hazreti Payg'ambarimizning bir fazilatlaridan, sharofatlaridan bahramand bo'lish niyatida, savob umidida shu oyda mavludi sharif tadbirlarini o'tkazadilar. Biz ham O'zbekiston musulmonlari idorasi nomidan va shaxsan kamina o'z nomimdan siz aziz mo'min musulmonlarni mana shunday bir fazilatlik muborak oyning kirib kelishi bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Parvardigori olam mana shu oydagi bo'ladigan savob ajrlardan barchangizni o'zi bahramand aylagan bo'lsin. Shu oyning kelish munosabati bilan butun dunyo mo'min musulmonlari qilayotgan tadbirlari qatori bizning diyorimizda ham O'zbekiston musulmonlari idorasi tomonidan barcha masjidlarimizda Mavludi Sharif tadbirlari o'tkazilib, bu Mavludi Sharifda Imom Barzanjining Mavludi Sharif kitoblari o'qiladi va mu'min musulmonlarimiz bunda ishtirok etadilar. Juma kunlarida mu'min musulmonlar salovatlarni aytib, juda ham xushnudi xursand bo'lib, katta savobga ega bo'ladilar. Bundan tashqari bizning diyorimizda bu anchadan urf bo'lib qolgan mu'min musulmonlarimizning butun urfiga, odatiga kirib qolgan xonadonlarda ham Mavludi Sharif tadbirlari juda ham chiroyli tarzda o'tkazilib, bu tadbirlarda imom domlalarimiz boshchilik qilishadi. Bu tadbirlarni boshqaradi. Shu uchun ham mo'min musulmonlarimizning xursandchiligi bu oyning kirib kelishi bilan juda ham cheksiz bo'ladi.
juda ham adassiz bo'ladi. Chunki Hazrati Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning tavallud topishlari, siyratlari, hayotlari, so'zlari, pandu nasihatlari va u kishining hayotda qiynalib hech ham qiynalganda norizo bo'lmasdan Xudoy taolodan bu ko'rsatgan sinovlariga rozi bo'lib boshqa ummatning hammasiga ibrat bo'lgan holatlarini ular shu nat orqali, qasida orqali eshitib juda ham xursand bo'ladilar. Ba'zi joylarda, ba'zi qishloqlarimizda, ba'zi tumanlarimizda arab tili qasidalarini tushunmaganlar uchun turkiy tilda, o'zbek tilida ham mavludi shariflar kitoblari chiqarilib, mana shu mavludi sharifni imom domlalarimiz o'qib berib, xalqu xaloyiq mu'min musulmonlarga eshittiradilar. Va unda tushunganda katta bir ajr savoblarga ega bo'lganliklarini odamlar xursand bo'lib gapirib yuradilar. Bundan tashqari biz ta'lim muassasalarimizda ham bir yaxshi an'anani yo'lga qo'yganmizki, bu an'ana sirat munosabati bilan talabalarimiz o'rtasida musobaqalar, davra suhbatlari o'qituvchilarning ishtirokida o'tkaziladiki, bu ham albatta Hazrati Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga qilingan juda katta hurmatimiz va ixlosimiz va u kishiga bo'lgan yuksak ehtiromimizdan bir dalolat bo'ladi. Chunki Hazrat Payg'ambarimizning fazilatlari juda ham ko'p. Alloh taboraka va taolo bu zotni shunday fazilatli qildiki, bu zoti sharif butun ummatga, nafaqat o'zlarining ummati, butun ummatga qiyomatda shafoatxoh bo'lishligini Alloh nasib qildi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hali dunyoga kelmasligidan ilgari bu zotni mana shunday sharaflik bo'lib dunyoga kelishga eng pokiza qabilalardan tanlangan eru ayollardan Rasulullohni Hazrati Haqq subhanahu va taolo dunyoga kelishligiga sabab qilgan. Abdul Muttalib bir ulug' zot, Abdul Muttalib Quraysh qabilasining Banu Hoshim qabilasida eng ulug'lardan bittasi edi. Ana shu ulug'lardan bittasi bo'lib Makka ahli bu kishining so'zlariga quloq tutar edi. Hatto Makka ahli Abdul Muttalib Ka'batullohning soyasiga kelganda taglariga ko'rpacha solib ehtirom qilar edi. Yerga ko'rpacha solishlik ana shundan qolgan. Bir mehmon kelsa ko'rpacha solamiz. Ulug' odam ko'rsak, hurmatli odamning ko'rpacha turgan bo'lsa ham uning ustiga yana bitta ko'rpacha solamiz. Ana shunday ko'rpachani Ka'baning soyasiga solib berar edi. Bu zotning 10 ta o'g'illari bo'lgan. Ana shu 10 ta o'g'illaridan Abdulloh ismlik o'g'illari eng mahbublik, mahbub o'g'illari, ya'ni eng yaxshi ko'rgan o'g'illari bo'lgan. Yaxshi ko'rib suyar ekanlar, boshqa farzandlarga qaraganda sal farqi bor, yaxshi ko'rishligi bor ekan. Abdulloh voyaga yetganda endi Abdullohga munosib xulq-atvorga munosib bir kelinni, qizni axtarishni boshlaydilar. Makkada Banu Zuhra degan bir qabila bo'lgan. Mana shu Banu Zuhraning ulug'laridan bittasi Vahab degan kishi bo'lgan ekan. Shu Vahabning bir yaxshi qizi bo'lgan ekan. Ismi Omina bo'lgan ekan. Ana shu Omina o'sha vaqtdagi qizlarning eng a'losi ekan. Eng odoblisi, aqllisi, dono va go'zal va xulq-atvori yaxshi, odamlarga juda munosabati yaxshi. Mana shuni so'rab borib Abdulloh bilan Ominaning nikosi bo'lgan ekan. Ana shundan ikkalasidan butun dunyo sarvari, har du olam sarvari Hazrati Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam xuddi mana shu hozir biz turgan oy Rabiul Avval oyining
12 kuni dushanba kuni dunyoga kelgan ekanlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hali dunyoga kelishdan ilgari yoq otalari yosh kelinni qoldirib Madinai Munawvaraga bir tijorat bilan borgan ekanlar. Ana shu tijorat bilan borganlarida bir kasallik bo'lib Madinai Munawvarada vafot bo'lib qolgan ekanlar. Hazreti Rasululloh sallallohu alayhi va sallam onalarining qornida yoq otadan yetim bo'lgan ekanlar. Va bir muncha muddat o'tgandan keyin Hazreti Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dunyoga sharaflik tarzda dunyoga kelganlarida yoshlari ancha ulg'ayib 6 yoshga borganlarida onalari bilan birgalikda Madinai Munawvaraga borib otalarining qabrlarini ziyorat qilishlikka safarga chiqqan ekanlar. Ziyoratni qabrlarini qilib ziyorat qilib o'sha davrlarda ham qabrlarni ziyorat qilish bor ekan. Qaytib Abho degan bir qishloqqa kelganda onalari ham bir kasallikka uchrab Omina onamiz ham vafot topgan ekanlar. Ana endi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam 6 yoshlarida ham otadan ham onadan haqiqiy yetim bo'lib qolgan ekan. Ana shu sana 577-chi sana ekan bu milodiy sanada. Hijratdan 34 yil burun bo'lgan ekan shu voqea. Abdulmutallib bobolari borib Abhodan Hazrat payg'ambarimizni nabiralarini olib kelib o'zlarining qo'llarida tarbiya qilgan ekanlar. Tarbiya qilib hatto o'zining farzandlaridan ham yaxshi ko'rib xuddi shu Ka'baning soyasiga borganda Hazrati Abdulmuttalibga solingan ko'rpachaga nabiralarini ham birga olib o'tkazar ekanlar. Shunchalik yaxshi ko'rar ekanlar. Bironta farzandini o'sha ko'rpachaga o'tkazmagan ekan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga Xudoy taborak va taolo bobolarining qalbiga shunaqangi mehrini berib qo'ygan ekan. Ana shu mehr bilan Hazrati payg'ambarimiz tarbiya topgan ekanlar. 2 yildan keyin bobolari Abdulmuttalib ham vafot qilib qoladilar va amakilari Abu Tolibning qaramog'ida qolgan ekanlar. Abu Tolibning qaramog'ida qolib Abu Tolibga ham Xudoy taborak va taolo qalblariga Hazrat payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni yaxshi ko'rishlikni mehrni solib qo'ygan ekanlar, qarang. Mana shu mehr bilan tarbiya qilib Hazrati payg'ambarimiz voyaga yetgan ekanlar. Amakilari ham o'zining farzandlaridan Ja'fardan ham Hazrat Alidan ham Uqayldan ham hammasidan Hazrat payg'ambarimizni yaxshi ko'rar ekanlar. Qayerga borsalar birga olib borar ekanlar. Bu orada mana shu Makka mukarramada bir boy ayol bo'lgan ekan, ismlari Xadicha bo'lgan ekan. Xadicha onamiz erlari, zavjlari vafot bo'lib beva qolgan ekanlar, ammo juda boy bo'lgan ekanlar. Shomga karvon yuborib, odamlarni shunga ijaraga olar ekanlar, yuborar ekanlar. Shunda Hazrat payg'ambarimizni ham bir safar karvon bilan Shomga borib kelishni taklif qilgan ekanlar. Hazrat payg'ambarimiz karvon bilan ketganda Xadicha onamiz bir xizmatkorlari Maysarani birga qo'shib yuborgan ekan va yo'lda bo'lgan mo'jizalarni, Hazrat payg'ambarimizning fazilatlarini, Hazrat payg'ambarimizga qilingan bir sharofatlar, Xudoy taboraka va taoladan qilingan mo'jizalarni Xadicha onamizga aytib kelgan ekanlar. Shunda Xadicha onamiz Hazrat payg'ambarimizga Nasiba ismli bir dugonalari bo'lgan ekan. Shu dugonalaridan Hazrat payg'ambarimizga turmushga chiqishlarini bildirgan ekanlar. Hazrat payg'ambarimiz amakilarga aytib, amakilari sovchi bo'lib borib hamda ikkallarining xutbalarini o'qib qo'ygan ekanlar. Ana shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam zoti sharif 25 yoshda ekanlar. Xadicha radhiyallohu ta'ala anha onamiz 40 yoshda ekanlar. Butun mol-mulkini musulmonlarning ravnaqi, dinning ravnaqi, islom ravnaqi uchun fido qilgan ekanlar. Hazrat Rasulullohga eng yaqin maslahatgo'yi bo'lib qolgan ekanlar.
Hazreti Hadice onamız bilen hamma farzandlarını, aksariyet farzandları Hadice onamız bilen Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bugün farzandlar. Bana indi karan ki Kur'an-ı Kerim azimuşşan'da hem Allah-u Tebareke ve Teala merhamet kıladı ki قُلْ بِفَضْلِ اللّٰهِ وَبِرَحْمَتِهِ فَبِذَٰلِكَ فَلْيَفْرَهُ هُوَ خَيْرٌ مِمَّا يَجْمَعُونَ deyledi. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e aytadılar ki Allah'ın fazlı bilen, Allah'ın rahmeti bilen ve şunun dek mümin Müslümanlar kursan bulsunlar. Allah'ın fazlı kimge? Hazreti Peygamberimizge verilgen. Hazreti Peygamberimizge verilgen fazıl başka biron bir ahadide yok. Ve şu üçün ham Hazreti Resulullah'ın fazillerinden, barakatlarından biz ümmetleri, mümin Müslümanlar ümit kılıp Resulullah'ın fazillerinden olaylık, şerafatlardan olaylık, şefaatlerine şerik bulaylık başkalar katarı. Deyip bana bunda mavludu şeriflerine kılınadı. Mavludu şerifler okulunadı. Salavatlar aytilinadi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu salavat doğrusu ham özlerinin sözlerini aytgan ekanlar ki Hazreti Cebrail menge kelip aytdilar. Sahabe-i kiramlardan birileri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemni juda ham çeksiz xursand bo'lib turganlarini ko'rib qoptilar. Şimdi soraptılar, ya Resulallah, benim otam bilen onam sizge fido bulsun. Sizde bana şu hazırki vakitte gidik, kursan bugünlükün gizli, ben hiç görmegendim. Degen de, sarvar-ı kainat aitken ekenler ki, cevap vergen ekenler ki, doğru. Benim bunçalı kursançılığımını sen hem, başkaları hem görmegen. Lakin hazır, ben kursanman. Hazreti Cebrail aleyhisselam gelip menge bir başarat verdiler. Sizge kim ki salavatını köp etse sizin şefaatinizge şunçalık köp ege boladı. Degen mazmundagi bir sözünü etken ekenler. Bana şunu çünkü ben hazır kursan bulup durum ben. Demek beni eğer ümmetlerim menge salavat etse elbette benim şefaatimge sazavar buluşadı. Şunga kursanman, kança benim ümmetim köp, benim şefaatimge sazavar bolsa, benim fazlimden ularga bolsa, ve Allah tabarak ve teala fazli keremi bilen, özünün rahmeti bilen, mehribancılığı bilen, ularını cennetke kirit edigen bolsa, men kursan bomey, kim kursan boluş gerek? Degen mazmundaki bir cevabını kıyan ekenler. Şu üçün hem Allah tabarak ve teala özünün Kur'an-ı Kerim azim uşağında, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem torularda mayana bir ayette bana bundaydı merhamet kıladılar. Estaizu billah. Ve ma erselnake rahmeten lil alemin. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sizni bütün alemler için rahmet kılıp yubardık. Rahmet bu mehir akıbet. Mehir akıbet. Mehribançilik. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemdeki çelik. Hiçbir ahadide bulmasa ki. Hatta şirk ahlini, küfür ahlilerine hem bron bir zulüm kılmasa kendiler. Mumunlarına ki kandey bu özlerinin mihribancılığını kıladı. Başka din ahlileri bulsun. Başka şirk, küfür ahlilerine hem bron bir zulümünü kılmasa kendiler. Şuna kanki bir uluğ fasilge ege bugan. Bana şuna kanki uluğ rahmetge ege bugan uluğ zat. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buladılar. Şu zat-ı şerifini bu ay dünyaya kegen tevallüt tapkan ayları buladı. Bana şu ayda bütün dünya musulmanları hem de bizim diyarımızdaki mümin musulmanlar mevludu şeriflerini kılıp ve mevludu şeriflerini utkazıp salavatlarını köp aytıp bana şunday faziletke, bana şunday şerafetke, barakatke ege buladılar inşallah. Biz öyleyimiz ki bugün diyarımızda cüde katta özgarışlar bo'lyapti. Bizning dini sahaga, mümin musulmanlarga cüde katta etibar verilyapti. Muhtaram prezidentimiz tomonlaridan
katta katta qarorlar qabul qilinyapti. Bu taraqqiyot, o'zgarish, yuksalish, ijroat, islohotlar bular hammasi mana shu iymonga bog'liq narsa. Qaysi bir joyda bo'lsa, muhtaram prezidentimiz Bismillahirrohmanirrohim deb gapni boshlaydi. Allohga beada shukrlar bo'lsin deydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga beada salovatlar bo'lsin deydi. Mana shu gaplarni biz ko'p eshitganmiz, bilamiz. Shu munosabat bilan qancha-qancha markazlarimiz ochilyapti. Mana Imom Buxoriy markazi ochildi. Imom Buxoriy markazida hadis maktabi, hadisshunoslik ilmiy maktabi. Bu hadisshunoslik ilmiy maktabida xuddi Hazrati Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hadislari o'qitiladi, yod qilinadi, o'rgatiladi va hadisshunos olimlar mana shu joylardan chiqadi. Bu ham Hazrati Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qilingan yuksak ehtirom. O zotning hadislari, deylik, Hazrati Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hadislarini qancha-qancha muhaddis olimlarimiz, jumladan Hazrati Imom Buxoriy zoti barakot butun dunyo imomi ta'rif berilgan mo'minlarning hadis sohasidagi amiri, hadis shunoslarning sultoni, bunday ta'riflar juda ko'p beriladi. Hazrati Imom al-Buxoriy rahmatullohi alayning ham kitoblari Sahihul Buxoriy, Qur'ondan keyingi ikkinchi mo'min musulmonlarning dasturul amali bo'lishligi bu bejiz emas. Qur'on Allohning kalomidan keyingi ikkinchi manba bu Hazrat Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hadislari bo'ladi. Hadis shariflari bo'ladi. Hazrati Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan 2 asr keyin Imom al-Buxoriy dunyoga kelganlar. 2 asrda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislariga soxta, yolg'on, bo'hton hadislar kitoblarga ham kirib, dushmanlar tomonidan kiritilgan, aralashib qolgan. Hazrati Imom al-Buxoriy rahmatullohi alayhi u kishining xizmatlari ana shu hamma yolg'on bo'hton hadislardan ajratib olib, sahih hadislarni to'plab kitobat qilganlar, kitob qilganlar, Sahihul Buxoriy deb nomlaganlar. Shuning uchun ham Imom al-Buxoriyning kitoblari Qur'oni Karimdan keyingi musulmonlarning ikkinchi kitobi dasturul amali bo'lib qolgan. Ana shunday zotning jivorlarida, yonlarida hadis maktabining ochilishligi, demak, Hazrat Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning aytgan hadislarini o'rganib, Imom al-Buxoriylar mana shu diyordan yana chiqsin degan umidlar bilan muhtaram prezidentimiz bunga qaror qilib berdilar. Og'zaki emas, qaror qilib berdilar. Mana bunday prezidentning haqlariga biz mana shu Mavludi Sharifni o'qiyotganimizda, Mavludi Sharifdan keyin juma namozlarida, xonadonlarda bo'lsin, qaysi bir joyda bu tadbirni o'tkazsak, oxirida duoga qo'l ko'taramiz. Ana shu duoga qo'l ko'targanimizda muhtaram prezidentimizning haqlariga olib borayotgan ishlarga Alloh o'zi yordamchidor bo'lishligini so'rab duolar qilishimiz kerak. Elimiz, yurtimizning tinchligi, osoyishtaligi uchun duolar qilishimiz kerak. Chunki Mavludi Sharifni o'qishlik savob. Savobdan keyin qilingan duo qabul. Allohning dargohida qabul bo'ladi. Chunki odamlar Mavludi Sharifni eshitgandan keyin qalblari erib, vujudlari erib, ko'zlariga yosh kelib, juda ham ixlos bilan duoga qo'l ko'taradilar. Shu orada Allohga eng yaqin bo'lgan bandalar shu eshitib turgan, tinglab turgan odamlarning orasida bo'lishi shak shubhasiz. Va ularning bir marta amin deyishligi duoning mustajob bo'lishligiga dalolat qiladi. Demak, mana shunday duolarni qilsak, yurtimiz bundan ham farovon bo'lsin, bundan ham yuksalsin. Muhtaram prezidentimizga Alloh kuchi g'ayrat, shijoat, haybat, himmatni o'zi bersin. Mana kuni kecha Koreya Respublikasiga borib, safarga borib qaytdilar. Qariyb 9 milliard so'm dollarlik shartnomalarni qilib qaytdilar. Bu eng katta hurmat. Kimga hurmat? O'zbekistonga hurmat. Shu diyor xalqiga hurmat. Uning prezidentiga qilingan hurmat juda yuksak darajada kutib olindi va kuzatib qo'yildi. Bular hammasi Allohning bergan
bizim diyorumuzga katta ne'mati. Biz yana shuni ham xursand bo'lib aytishligimiz kerakki, bizning diyorimizdagi katta ulamolarimizdan, dini idoramiz bo'lsin, katta ulamolarimiz ular tomonlardan tashkil qilingan portallarda Hazrat payg'ambarimizning shanlariga, u kishining fazilatlari va sharofatlari to'g'risidagi, mana shu tavalludlari to'g'risidagi, tarix to'g'risidagi katta-katta portallarga maqolalar qo'yilgan. Ustoz marhum, mag'fur Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari, ustozimiz kishi bosh bo'lib tashkil qilgan Islom uz portalida ham mana shunday yutuqlar bor. Mana shunday katta-katta ishlar bor. Biz hech ikkilanmasdan aytishimiz mumkinki, asli bu kitob yozishlik, jaydar qilib aytganimizda musanniblik qilishlik, buni hamma imomlarimizga shayx hazratlari o'rgatib ketdilar desak hech mubolag'a bo'lmaydi. Buni ochiq aytamiz. Chunki men shu yerga idoraga kelganimda, bundan oldin ham Samarqandda bo'lganimda ba'zi bir Samarqandiya degan kitoblar, o'sha kalom ilmi to'g'risida kitoblarni tayyor qilganimizda men Toshkentga kelib, ustozdan bir ko'rsatib o'tkazib, kitobni berib olardimda, shunga fikrlarini bildirardilar. Berga kelgandan keyin menga ishtiyoq shu zotdan menga o'tib qoldi desam, hech bu yolg'on bo'lmaydi, bu haqiqat. Haqiqat. Demak, bugun ustozning shogirdlari, ustozning farzandlari bu ishlarni davom qilyaptilar. Bundan men nihoyatda xursandman. Nihoyatda boshim ko'kka yetadi. Chunki ustozning ishlari davom bo'lyapti va uni idora ham davom qilyapti. Musulmonlar idorasi ham davom qilyapti. Yaqinda mening qo'limga tushdi, xo'p, Islom tarixi kitoblari. Mana shu Islom tarixi kitobini men boshlab o'qiyapmanda. Men aytgan gaplarning hammasi mana shu yerda. Shundan olyapman. Ikkita kitob bo'lib chiqdi. Mana bu ham shogirdlari-yu farzandlarining, ustozning, otaning, shayxning ishlarini davom qilayotganidan dalolat bo'ladi. Va shu bilan birgalikda bizda mana Muslim uz portallarimiz, boshqa saytlarimizda bu ishlar berib boriladi. Bugun men yana bir bor mu'min musulmonlarni mana shunday ulug' oy bilan, ulug' ayyom bilan, Hazrati oxir zamon payg'ambarining dunyoga kelishlari oyi kuni bilan chin qalbimdan muborakbod qilaman. Mana shu ishlarimiz bundan keyin ham davom bo'laversin. Bizdan keyin ham shogirdlarimiz, keyingi allomalar, ulamolarimiz davom qilsinlar. Chunki shunday allomalarni chiqarish uchun biz bir qancha maktablarni ochdik muhtaram prezidentimizning ruxsatlari bilan. Fiqh maktabini Marg'ilonda ochdik. Faqih ulamolar, marg'iloniylar chiqadi. Marg'ilon allomalari degan kitobni yozayotgan rahmatulloh imomimiz. Undan biz juda xursand bo'lamizki, marg'ilonlik allomalarni bizga, butun xalqqa, mu'min musulmonlarga yetkazib beryapti. Bu sheriklari bilan yozayotgan kitoblari, demak, bizni imomlarimiz ijod qilyapti. Va bundan tashqari Abu Mu'in Nasafiyda kalom maktabini, Samarqandda hadis maktabi-yu kalom maktabini, yoyinki Buxoroda tasavvuf maktablarini ochdik. Demak, tasavvufshunos olimlarimiz, hadisshunoslar, kalomshunoslar, faqihlar bizning diyorimizdan inshaalloh yanada chiqadi. Mana shunday maktablarning ochilishi bilan ham, mana shunday allomalarimiz chiqishligi bilan ham biz xalqimizni, mu'min musulmonlarni yana bir bor muborakbod qilamiz. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.